Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun sizlar bilan qanday qilib Google account ochish haqida gaplashamiz. Xo'p, Google account bo'yicha qanday murojaatlar, savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentda yozib qoldirishingiz mumkin. Xo'p, mana endi bizga buning uchun men hozir kompyuterda ko'rsataman. Telefon bilan bir xil bu. Google account ochib buning uchun biz har qanday brauzerga kiramiz. Mana o'zimdagiga kiraman brauzerga. Va undan xo'p shu siz Google accountga kiringiz, mana shunday holatda chiqadi sizda ham. Va bundan siz ikki xil usulni ko'rsataman. Xo'p birinchisi, mana bu kirganingiz chekkada o'zingizni accountingiz turadi. Har bir telefonda mana shunday ochiladi. Telefon account turadi. Shuni bosasiz va mana bu yerda mana shu tugma turadi, belgi turadi. Ya'ni yangi qo'shimcha qo'shish, yangi hisob ochish degani bu. Mana shundan qilsangiz ham mana bosamiz. Xo'p, mana telefonda mana shunday holatda chiqadi aziz do'stlar. Xo'p, mana kompyuterda ham chiqdi. Mana shunday holatda chiqadi. Xo'p. Mana shunday holatda chiqadi sizda. Biz siz shuni buni endi men qanday yozaman, bundoq qilaman, bundoq qilaman deb o'tirmaysiz. Shunchaki mana bu yerdagi hisob yaratish tugmasini bosib qo'ya qolasiz. Endi ikkinchi usuli shunchaki mana bu yerdan brauzer orqali kiramiz. Xo'p, ingliz tilida yozsak chiqish osonroq bo'ladi. Mana o'zi chiqyapti. Yangi Google account chiqish qidirish bu o'zbek inglizchasiga, chunki Google tili inglizcha, shuning uchun mana bu yerda bizga o'rgatyapti Google account ochish haqida bir qancha narsa. Saytlar o'zi Google o'zi yordam beryapti. Xo'p, mana shundan ko'radigan bo'lsak ham mana shu orqali ham bo'ladi. Endi mana bu yerda bizga o'zi yozib ko'rsatyapti Google account, xuddi men aytgan narsam bu yerda u aytib o'tyapti Google o'zi. Mana Google account qismiga o'tasiz deyapti va yangi account qo'shish, ya'ni haligi plus odamcha yonida plus tugmasini bosasiz deyapti. Ismingizni kiritasiz, username kiritasiz va parolni tasdiqlab turib keyin next bossangiz yaraladi deyapti. Mana mayli shu usul qulay ekan, shuni qilib ko'ramiz. Mana mana shunday holatda sizda ham chiqadi aziz do'stlar. Mana boshqa hisob bilan kiritish tugmasini bosamiz. Mana mana shunday holatda sizga chiqadi. Endi buni qanaqa qilaman, ko'p hamma mana shu joygacha yetib keladida, endi nima qilaman, qanday qilib ochaman deb o'ylanib qoladi va mana bu tugmani e'tibor qaratish kerak. Hisob berish o'zbek inglizchasiga credit account, ruschasiga sizlar account. Mana birinchisini tanlaymiz o'zim uchun, ya'ni ruscha bo'lsa til sepiya, hop inglizcha bo'lsa til for myself bo'ladi, o'zbekchasiga o'zim uchun bo'ladi. Mana aziz kompyuterda общий hammasini bitta maydonda berib o'tyapti. Sizda telefoningizda ism va familiya qismi ochiladi xolos. Ism va familiyani kirib turib keyingisini bossangiz, next bossangiz keyingi qismda mana bu oynani kiriting deydi. Siz telefonda mana shu qismdan har bitta qismni, birinchi buni, ikkinchi buni, uchinchi buni bitta bittadan takrorlab o'tasiz. Kompyuterda esa bittada telefon raqam kirgizib, telefon raqam kiritilgan joygacha bitta holatda foriladi hammasi. Mana shu holatda ketaveradi sizlar. Endi kiritib o'tamiz mana. O'zingizni ismingizni kiritasiz. Ism familiya kirdim, familiya. Mana foydalanuvchi nomi deyapti. Xo'p.
Bu yerga siz o'zingiz tanlaysiz yoki telefonda chiqadi. Xo'p, biz tanlaydigan bo'lsak. Mana mana shu holatda mana qiladigan kutkutar mana ismi olingan deyapti. Boshqasini ko'rsating deyapti. Mana shunchaki bunisini tanlaydigan bo'lsak, mana yoki bu olingan, mana bulardan foydalaning deyapti sizga. Qo'shimcha o'sha ikkita uchta namuna Gmail account nomi beryapti. Mana hozir bizniki mana bo'limimiz o'tdi. Mana bu yerda yozyaptiki, harflar raqamini nuqta ishlatish mumkin deyapti. Ya'ni man mana shunga harflar ishlatdim va raqam ishlatgan uchun manga shu Google'ga mos keldi. O'zim xohishim bilan shuni kiritdim. Siz ham shuni qilishingiz mumkin, mana bu yerda tanlashingiz mumkin. Endi parol kiritamiz. Telefonda o'zi mana shu yerni bitta bosishingiz bilan o'zi suggested parol deydi, ya'ni suggested password, ya'ni o'zi Google sizga strong kuchli, ya'ni kuchli himoyaga ega parolni o'zi namuna qilib beradi sizga. Siz uni shunchaki kiritsangiz bo'ldi, kompyuterda chiqmaydi, chiqishi mumkin boshqa holatlarda. Endi biz uni kiritamiz, mana tasdiqlang deyapti. Mana bo'lim bizga nima uchun kerak? Mana bu yerda aytyapti, harflar raqamlar maxsus belgilar o'z ichiga olishi mumkin va 8 dan kam bo'lmasligi kerak deyapti. 8 dan eng kam 8 bo'lishi kerak deyapti. Bizga 8 dan o'tib ketdi. Parol bekitilmadi. Hozir bekitilgan holatda mana bu yerni bossak, mana bekitilmaydi. Bu nima uchun kerak? Mana bu yerda parolni yozib turib, mana tasdiqlab olishimiz uchun bekitilmasini bossak, parol bekitilmasini tugmasini bosib qo'ysak, mana bu yerda parol yozib turib, mana bu yerda tasdiqlab olamiz. Undan keyin mana bu tugmani bitta bosib qo'ysak, mana bu holatga keladi va keyingisini bosamiz. Keyingi qadamni bossak, mana bu yerda bizga telefon raqamini kiriting deyapti. Mana bu yerga ixtiyoriy deyapti. Mana ixtiyor mobil elektron pochta manzili hisobni himoyalashga yordam beradi deyapti. Misol uchun mana bu yangi yerda aytgan bizni hisob akkauntimiz keyinchalik qaydir sabablarga ko'ra o'chib ketishi mumkin yoki obnovit so'raganda nimadir bo'lib refresh bo'lib o'chib ketish holatiga kelib qolishi mumkin. Mana shunda mana shu email bizga kerak bo'ladi. Agar bu yo'q bo'ladigan bo'lsa shunchaki kiritmay qo'yamiz. Mana bu majburiy emas. Yil mana o'zingiz tug'ilgan yilingiz, oy va kunni kiritasiz va jins deyapti. Mana bu yerda ayol yoki erkak tanlanadi. O'zbekiston xudoga shukur ko'pi shu pastchi 90% ayol yoki erkak tanlaydi. Boshqa davlatlarda boshqa yoki ko'rsatilmaganlarni tanlashi ham mumkin. Endi u avtoritet shunaqa bu tarafda. Keyingisini bosamiz. Mana o'zi mana shunday holatda siz telefoningizda ham mana shu holatda chiqadi. Faqat mana past tomondan chiqadi. Sizni telefoningizda saqlansinmi degan. Saqlansin, saqlanish bosib qo'ysangiz, saqlash bosib qo'ysangiz sizga qulayligi. Keyinchalik mana shu to'ldirish Gmail account to'ldirish yo'llariga ustiga bitta bosganingizda sizga namunadagi singari haligi mana kiritganimda chiqib qolayotgan singari chiqib qoladi, sizda ham chiqadi. Shu orqali siz yozib turmaysiz, avtomatik qo'yib keta olasiz. Mana bu mana shu holatda sizda ham chiqadi. Siz shunchaki pastga surasiz va mana bu yerdan roziman degan tugmani bosish orqali siz yangi hisob yaratasiz. Mana yangi hisob yaratib oldik. Mana buni biz mana bu yerdan bilishimiz mumkin.
Mana birinchisi biz yaratgan yangi email akkauntimiz mana shu va biz endi buni sozlamoqchimiz ekan mana shuni ustiga bosamiz va mana bu yerda Google hisobingizni boshqaring deb turibdi mana boshqarish bosamiz shu tugmani mana aziz do'stlar sizda ham xuddi mana shunday holatda chiqib keladi hop mana bu menyular bo'lim orqali kompyuter bo'lsa mana shu menyular bo'lim orqali siz boshqaruvchisiz endi telefon bo'lsangiz shunchaki yonga surish orqali chap tomonga surib bir boshdan hisoblab qo'yib ketaverasiz endi ikkinchisi men haqimda mana men haqim degani bu endi siz o'zingizni surat qo'yishingiz mumkin mana bu yerdan mana bu bosasiz va profil rasmini yuklash shunchaki har qanday rasm tanlash mana bu sizni kompyuteringizda mana shu holatda chiqadi illyustratsiyada bu telefondan chiqmaydi kompyuterdan esa shunchaki o'zingizni kompyuteringizda mavjud rasmdan yuklaysiz va mana bu kompyuterdan yuklash rasm bo'lish kompyuter mavjud xotirasiga rasmdan yuklaysiz bunda rasmga kamera to'g'ridan to'g'ri olasiz endi man shunchaki bittasini tanlab qo'ydim va shuni shunchaki qo'yib qo'yaman siz buni bezatishingiz mumkin mana yangi holatda boshqacha holatlar ham mana chiqyapti sekin sekin mana uchta xil holat bundan boshqa bir ikki uch xil holatda qo'yiverishingiz ham mumkin deyapti mana biz tanladik va profil rasmi sifatida saqlash bo'lsangiz mana saqlanmoqda deyapti mana saqlandi deyapti yangilandi qo'yildi tez orada yangilandi mana biz qo'ygan rasm mana chiqdi mana bu yerda endi ismimizni o'zgartirishimiz mumkin mana bu yerda tug'ilgan kun oy yilda mabodo xato qilgan bo'lsak adashgan bo'lsak mana shu yerda to'g'rashimiz mumkin yoki mana kengaytirib kengaytmasdan ko'radigan bo'lsa tavallud kuningizni tug'ilgan shularni siz faqat o'zingiz shaxsiy ishingizdan boshqa hech kim ko'ra olmaydi har kim bosib beradigan bo'lsangiz hamma odam ko'ra oladi sizni tug'ilganingizni shunchaki qidirish orqali mana keyingisi jinsi turadi kontakt axborotlari bog'lanish axborotlari mana email va telefon raqamimiz kiritgan profillaringizni kiritib qo'yishingiz mumkin turli xil siz men haqimda deyapti siz o'zingiz haqingizni nimalarni yozib qo'ysangiz Google'dan boshqa sizga qiziquvchilar shuni qidirsa shu chiqqanda qanday holatda ko'rinishini shu yerdan to'g'irlashingiz mumkin yana parol mana bu yerda siz o'zingiz qo'ygan parolingiz uni yana o'zgartirish yangisiga almashtirish boshqa boshqalarni amalga oshirishingiz mumkin bu bo'limda internet uchun umumiy parametrlar deyapti bu endi bizga kerak emas tilimiz tilni tanlash o'z kompyuterdan matn kiritish vositalari maxsus imkoniyatlar deyapti bu hozircha bizga kerak emas bu umumiy o'zi bo'ladi hamma kompyuterda telefonlarda bo'ladi hozircha kerak emas ma'lumot va maxfiylik deyapti mana maxfiylik endi sizni xavfsizligingizni yanada oshirishga yordam beruvchi qism bo'ladi mana bu asosan mana shu joyi ham kerak bo'ladi bizga mana bu veb ilovalar deyapti mana shu yerdan siz biror turli xil saytlarga kirganingizda misol uchun googlega kirdingizda har narsani qidirdingiz buni siz endi shu qidirgan narsangiz saqlanib qoladi chunki mana bu yerda yo'qolgan bu mana shu o'chirishni bosib qo'ysangiz mana pauza qilindi endi sizga bu googlega shu qidirganingizda hech narsa turmaydi shunchaki yangi holatda bo'lib turaveradi endi pauza bo'ldi mana lokatsiya joylashuv tarixi o'zi oldindan pauza deb bu yoniq qolmasligi chunki yoniq qolsa hakerlik hujumlar yoki boshqa boshqalar orqali sizga turli xil ziyon yetishi mumkin shuning uchun pauzada turadi bu hop yoniq youtube tarixi ya'ni siz yana shu youtubedan biror narsalar qidirishingiz mumkin turli xil o'yinlar turli xil o'yinlar qidirish orqali qidirganingizda qidirgan narsalaringiz qolib ketadi shundoq shuni siz
boshqalik ko'rinishini olmasangiz, mana pauza qilishni bosib qo'ysangiz, mana pauza qilish orqali siz mana shuni ham YouTube tarixini ham YouTube ko'rilgan tarixini ham saqlab qo'yasiz. Xo'p, endi keyingisi reklama sozlamini. Bu yerda siz reklamalarga qiziqishingiz yoki brand parametrlari asosida moslashishingiz, tanlashingiz mumkin. Ya'ni biroz kompyuter olmoqchisiz, misol uchun kompyuter haqida ma'lum, misol uchun Core 7 kam deb yozingiz Google'ga, sizga chiqdi-da, sizga reklamalar ham chiqdi sizga va shu reklamalardan siz o'zingizga keyinchalik pul to'plab turib olishingiz uchun buni saqlab qo'yganingiz reklam mana shu yerda chiqadi, o'sha reklamani qidiruv natijalari. Ya'ni o'zingiz shunchaki shaxsiy Google qidiruv bo'limi, hamma telefonda bo'ladi, kompyuterda ham mana shu yonoq deyapti, shu yonoq o'chiqligini shu yerdan ko'rishingiz mumkin. Endi profilingiz deyapti, profil ma'lumotlarini kiritib qo'yishingiz mumkin boshqalarga ulashganingiz ko'rinish uchun. Joylashuv axborotini yoqish ulashish deyapti. Bu asosan ochiq turgani yaxshi, chunki o'zi Google shartlarda ham, Google qoidalarida ham shu doim bildiriladi, ochiq qolsin deb, mana shu bo'lim doim ochiq qolsin deyiladi, xavfsizligini yanada oshirish uchun. Hop, endi keyingisi, hop, ilovali xizmatlar deyapti, ya'ni hisobingiz kirish ruxsat bor ilovalar deyapti. Hozircha ilovalar yo'q mana, ya'ni qaysi ilovaga kirganingizda sizdan ruxsat so'raydi, ya'ni qanday ruxsat so'raydi? Akkaunt ochish orqali, akkaunt ochish orqali mana shu ilovaga ruxsat berasiz va mana shu yerda chiqib turadi. Siz akkaunt ochgan bo'lsangiz, mana shu akkaunt ochgan saytlaringiz ila birlashingiz mana shu yerda chiqib turadi. Endi yuklab olgan bo'lsangiz biror narsani, mana shu yerda ko'rinadi. O'chirib tashlagan bo'lsangiz, o'chirish bo'limida turadi. Endi bular hozircha bizga kerak emas. Keyingisi xavfsizlik. Xavfsizlik. Mana bu yerda xavfsizligingiz, ya'ni kompyuter orqali, telefon orqali xavfsizligingiz nimaga kirildi deb turadi. Ya'ni biz hozir mana bu yerda telefon bilan, men o'zim kompyuterim bilan telefonni ulaganman, shuning uchun telefon orqali ham mana kiritilgan 21 o'nda bir Windows orqali, biz hozir kompyuter orqali mana bu akkauntni ochganimiz uchun mana bu yerda 21 o'n turibdi va telefonimda ham mana shu vaqtda kirilgan, kirilishi ko'rsatib turibdi. Endi mana bu telefon yordamida, hisobingizga telefon yordamida kirsa ham bo'ladi, uni yoqib qo'ysangiz bo'ladi, ikki bosqichli tekshiruv bilan yoqish yoqsa bo'ladi. Zahna, telefon tasdiqlash usuli, telefon raqam, emailni kiritib qo'yishingiz mumkin. Mana qurilmalaringiz yapti, qurilmalarda mana shu Windows bo'limi, ya'ni mana o'zim kompyuterim turibdi. Xo'p, hisobingiz uchun saytlarni kuchaytirilgan rejimda xavfsiz kesish deyapti, ya'ni mana shu yerni bosish orqali siz deyapti har qanday xavfli saytga ham xavfsizligingiz bu bo'limni yo'qish orqali siz xavfsizligini yanada oshirib oldingiz va xavfli saytda ham siz bemalol kirib turib o'zingiz kerak narsani yuklab olsangiz bo'lardi. Misol uchun bir xil ilovali saytlar bizni hududimizda tasdiqlangan, taqiqlangan ba'zi saytlar, shularga ham kirib turib o'zingizga foydali ma'lumotlar olishingiz mumkin. Endi ishonchsiz ilovalarga ruxsat berish, endi bu ham kerakli narsa, ya'ni siz biror ilova internetdan tanlab oldingizda ustanovka qilyapsiz, o'rnatyapsiz, bu yerda sizga mana shu bo'lim yordam beradi, chunki siz buni yoqib qo'ygansiz, bu sizga shu ilova ochilsinmi yoki yo'qmi degan ma'noda beradi, ya'ni ichida virus bo'lgan bo'lsa uni avtomatik bloklaydi.
Mana bu Google hisobiga kirish, parolingiz menejeri, parol kiradigan qism ularga hisoblar hozircha yo'q deyapti. Hop, keyingisi odamlar bo'lishi. Google xizmatiga oilangiz deyapti. Google'ga siz oila a'zolaringiz va u haqda ma'lumotlar kiritishingiz mumkin. Kontaktlar deyapti. Hop. Kontakt axborotini saqlab qolish yo'q deyapti. Kontakt axborotlarda mana bu yerda bir xil guruh tushib turib, shu Google'ga kontaktlaringizni telefonda ham saqlasa bo'ladi, Google'da ham kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Buning uchun shu kontaktlarni yo'q qilib turib, guruh tuzib qo'ysangiz bo'ladi. Bloklangan, ya'ni siz bloklagan foydalanuvchilar mana shu yerda ko'rinib turadi. Joylashuv axborotni sozlash, shunga oid ma'lumotlar mana shu panelda. Hop, men haqimda nima ko'ra oladi deyapti. Siz bu yerdan sozlashingiz mumkin. Bu xohishingizga qarab mana bu yerdan shaxsiy yoki har kim bosib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hop, demak, mana bu yerdan mani ismimni ko'ra olarkan, ism familiyam va mana bu yerdan profil rasmini ko'ra olasiz, chunki mana bu yerda bizga aytadi har kim deyapti, mana bu odamchil logosi har kim ko'ra olishini ko'rsatadi, mana bu qulf shaxsiy deyapti. Demak, mana bu ism familiyam bilan profil rasmim ko'ra olarkan, jinsim bilan tug'ilgan yil oyimni hech kim ko'ra olmasagan, mana bu gmailimni ham ko'ra olarkan hammada. Mana bu yerdan siz o'zingiz haqingizni yana qo'shish mumkin, joylarni, havolalarni o'zingiz haqingizda yozish mumkin va ish va o'qish joyingizni kiritib qo'yishingiz mumkin mana shu bo'limdan. Sozlab olsangiz bo'ladi, hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. To'lovlar obunalar deyapti. Endi Google Pay orqali to'laysiz. Hop, mana bu yerdan boshqarishyapti, mana bu yerdan o'zingizni akkauntingiz shu to'lov usulini kiritib qo'yasiz. Ya'ni o'zingiz xalqaro vizalar bo'ladi yoki master kart bo'ladimi, shuni kiritib qo'ysa bo'ladi. Mana to'lov usulini qo'shish orqali siz yangisini qo'shishingiz mumkin. Ya'ni bu Google ishonchli Google Pay orqali to'lanadi. Hop, endi mana Google Pay xizmatidan foydalanish deyapti. Xizmatdan foydalanishni bossangiz shu avtomatik o'tib ketadi. Endi xaridlar bo'limi orqali siz nima xarid qilgan bo'lsangiz, qidiruv orqali yoki xaritada biror joydan narsa buyurtma qilmoqchi bo'lganmisiz yoki Google assistent orqali nimadir buyurtma bergan bo'lsangiz, mana shu yerda o'sha bo'lim chiqib turadi. Hisob uchun xodim o'sha, ya'ni bu odatda buni nomi Google Drive deydi. Google Drive. Mana shu yerga siz 15 gigabayt narsani joylashingiz mumkin shu Google accountingiz ichiga. Ya'ni bu xotirangiz xotiraga ta'sir qilmaydi, xotiraga tushmaydi, faqat mana shu 15 gigabayt sizga qo'shimcha bonus sifatida beriladi. Endi obunalar, ya'ni siz biror YouTube'dan video, qo'shiq, rasm tortdingiz yoki o'sha xizmatga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mana shu yerda shuni boshqarishingiz mumkin. Bandlovlar, ya'ni bu buyurtma berish bor. Buyurtma berish bo'limi bu. Misol uchun oldindan to'lov qilasiz va shuni navbatga yozib qo'yasiz. Qachon kelishi yo'ldami yoki boshqa narsa, mana shu yerdan boshqarib turishingiz mumkin. Endi haqda bu Google account haqida Google account haqida uni qulayliklari qanaqa? Sizni maxfiyligini saqlash, xo'p, ya'ni xaritadan qidirgani qayerda chiqishi, narxlarni tayyorlash va shu haqda chiqyapmiz. Assalomu alaykum. Xo'p. Xo'p. Mana sizlar bilan hozirda shu Google accountni ochib bo'ldik.
Mana bizni Google account ochish aslida oson emas. Aslida hech qanaqa qiyin emas demoqchi edim. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Shunchaki ozgina mahorat va talabchanlik bo'lsa bo'ldi odamda va qat'iyat ishonch ham talab qilinadi. Aziz do'stlar, mana Google account ochish haqida videomiz ustida yakuniga yetdi. O'ylaymizki, bu video hammamiz uchun foydali bo'ladi inshaalloh. Kelasi videolarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling. Qanaqa fikrlar bo'lsa yozib qoldirishingiz mumkin.